Şu vaqtgacha guvoh bo'lganmiz ilm ahli bilan tadbirkorlar o'rtasida bir jarlik bo'lgan. Ya'ni ilmiy ishlanmalar qilinadi, lekin bu o'sha tadbirkorlarning qo'lgacha yetib bormaydi, ya'ni moliyalashtirishgacha. Hozir guvoh bo'lyapmiz ushbu maydon mana shu jarlikka bir ko'prik vazifasini o'tayotgan ekan. Bu yerda shartnomalar imzolanyapti, ilmiy tadqiqot institutlaridan kelgan mutaxassislar o'zining yangi ishlanmalarini tanishtiryapti. Mana shu jarayon nimasi bilan muhim? Birinchi navbatda hozir aytib o'tgan jarlikni yana bitta muammosi bor edi. Ya'ni olimlar bilan ishlab chiqaruvchi tadbirkorlar har xil tilda gaplashadi. Bilasiz, olim o'zini ilmiy salohiyatidan kelib chiqib, majoziy ma'noda aytsak bo'ladi, har xil tilda gaplashish natijasida ularda muammo bor edi. Shu yillargacha asosan yilda bir marta o'tkaziladigan innovatsion haftalik jarayonda bir-biri bilan uchrashish sharoiti bo'lardi va bitta tilda gaplashishga sharoit qilinardi. Mana vazirlik binosi qurilgandan keyin mana shu jarayonni muntazam ravishda amalga oshirish uchun mana ko'rgazmalar zalida mana bugun qishloq xo'jaligi yo'nalishida ilmiy ishlanmalarni natijalarini bu yerda ko'rgazma qilyapmiz. 200 dan ortiq demak olimlar ishtirok etyapti. Bunda 30 dan ortiq ilmiy tadqiqot institutlarining vakillari ishlanmalari bilan va shu jarayonda ko'pgina tadbirkorlar, klaster vakillari va qishloq xo'jaligi yo'nalishida ish qilishi qiziqishi bo'lganlar taklif etilgan. Maqsad ilmiy ishlanmalarni bozorini aniqlash. Shu jarayonda olimlarimiz o'z ishlanmasiga bo'lgan fikrlarni eshitadi. Ya'ni bu ishlanma ko'pchiligi ilmiy tadqiqot institutining laboratoriyada yoki ko'rgazma dalasida ishlab chiqarilgan. Tadbirkorlar, klaster vakillari menga bu ishlanmani yakuniy natijada sotib olishim uchun yoki uni ishlab chiqarishni boshlashim uchun bu ishlanma bunaqa turda, rangda va hokazo talablarini eshitadi. Shunga asosan olimlarimiz o'z ishlanmalarini keyingi bosqichiga o'tkazish masalasi, ya'ni tajriba konstruktorlik namunalarini yaratish kerak yoki prototiplarni yaratish kerak bo'lsa, vazirlikka murojaat qilib, tijoratlashtirish dasturimiz orqali buni qo'shimcha mablag' berishimiz mumkin. Ikkinchi yo'li, demak, o'sha tadbirkor vakillariga o'z ishlanmalarini intellektual mulk sifatida, demak, hamkorlikda aloqaga qo'yib, natijada buni hamkorlikda ishlab chiqarishni boshlash maqsadi bo'lishi mumkin. Yuqorida aytganimdek, bu birinchi jarayon, ya'ni qishloq xo'jaligi. Biz yil davomida iqtisodiyotning barcha sohalari, bu degani transport yo'nalishida, energetika yo'nalishida va boshqa sog'liqni saqlash yo'nalishida, ta'lim yo'nalishida ham ilmiy ishlan natijalarini mana shunaqa ko'rgazma orqali muloqotlar maydonchasida sharoit yaratib bermoqchimiz. Misol uchun mana hozir ko'rgazmalarda ishtirok etayotgan olimlarimizdan biri bu demak o'simliklar turlarini ishlatgan holda qishloq xo'jaligi, baliqchilikda, chorvachilikda va boshqa yo'nalishlarda oziqa yemlarini ishlab chiqarish takliflari bilan kelishgan. Baliqchilikni rivojlanishda va chorvachilikni rivojlanishda biz ko'pgina mablag'larimiz oziqa yemlarini xorijdan olib kelishga sarflanyapti. Lekin mahalliy potensial ham bor. Olimlarimiz bu potensialni ko'rsatib beryapti. Bunga mana shu mahsulotga to'xtaladigan bo'lsak, ilmiy natijani demak mahsulotga aylantirilgan turlarini bu yerda ko'rgazma qilinyapti. Bu mahsulotlaringizda qanaqa afzallik tomonlari bor? Xorijdan olib kelinayotgan, shu kungacha import qilinayotgan oziqa moddalaridan. Preparatlaridan afzalligi shundan iboratki, bular mahalliy xomashyo asosida hamda mahalliy probiotik bakteriyalar asosida yaratilgan. Bular umuman xavfsiz, bezarar bo'lib, bizdagi import bo'lib keladigan qimmatbaho preparatlarni o'rnini olishi imkoniyatini beradi. Vazifamiz ham, maqsadimiz ham shuki, O'zbekiston hududida aynan o'zimizni xomashyo hamda o'zimizni bakteriyalar, mikroorganizmlardan foydalangan holatda yangi preparatlarni ishlab chiqarish, ularni joriy qilishga qaratilgan. Qanaqa natijalar berdi? Sinovdan o'tkazdik. Toshkent viloyati, Namangan hamda Sirdaryo viloyati fermer xo'jaligida aynan ishlab chiqarishga qaratilgan fermer xo'jaliklarda sinovdan o'tildi. Ijobiy natijalar oldik. Tadbirkorlar bilan hamkorlik qilish niyatimiz bor. Mana ko'rib turibsiz, bitta ilmiy tadqiqot institutini
mahsuloti. Maqsad bugungi ko'rgazmadan hamkor topish, ya'ni olimlar bilan ishlab chiqaruvchi tadbirkorlar o'rtasidagi integratsiya ta'minlanadi. Asosiy maqsad shu. O'zaro hamkorlik yaratilgandan keyin shartnomalarni muhokama qilib, uni imzolash jarayoni ham ko'zda tutilgan. Ko'pgina tadbirkorlar, klaster vakillari taklif etilgan. Biz ularni ham fikrini eshitmoqchimiz. Ularning talabi qanaqa? Olimlarimiz ilmiy natijalarini bozorini topib berish, ya'ni tijoratlashtirish, innovatsiyaga aylantirish. Olim uchun mablag' kerak, ilmiy ishlanma qilish uchun. Bir so'z bilan aytganda, endigi ilmiy ishlar faqat qog'oz uchun qilinmaydi va amaliyotga tatbiq etilishi mumkin bo'lgan ilmiy ishlanmalar ham qog'ozda qolib ketmaydi. Albatta, bu jarayonda tarixni yana bir qarashimiz kerak. Mana vazirlik tashkil bo'lgandan keyin oxirgi 3 yilda ilmiy ishlanmalarga ajratilayotgan mablag' miqdori ham juda ko'paydi. Sababi nima deb ko'pchilik o'ylashi mumkin. Biz o'rgandik, bitta loyihaga o'rtacha 150 million so'm berilar ekan. 3 yil oldi. Bu mablag' faqatgina siz aytganda ilmiy ish qilish uchun va uni qog'ozga tushirishga yetadi. Bu ishlanmani laboratoriyada sinash uchun, uni prototipini ishlab chiqarish uchun, mahsulot yoki xizmat turiga o'tkazish uchun mablag' yetishmasdi. Hozir bu jarayonga mablag' 3.5 barobar ko'paydi. Ya'ni ma'lum bir qismi maoshga sarflansa, ma'lum bir qismi ilmiy tadqiqot institutlarini, ya'ni material texnik bazasini, laboratoriya kerakli jihozlarni olishga va ma'lum bir qismini o'sha ilmiy ishlanma natijasini mahsulot yoki xizmat turini prototipiga aylantirish ko'zda tutilgan. Umuman o'sha miqdor qanchaga oshgan? Hozir bitta loyihaga 550 million so'm to'g'ri kelyapti va buni yil davomida ko'paytirmoqchimiz. Sababi global innovatsion indeks bu mamlakatlarning raqobatbardoshlik darajasini va innovatsion rivojlanish jihatini baholaydigan mezon. Yaqinda mana O'zbekiston 5 yil tanaffusdan keyin global innovatsion indeksga kirdi. Albatta 131 mamlakat orasida 93. o'rinda bo'ldik. Bu biz uchun yaxshi natija emas, lekin bu boshlang'ich hozirgi holatimiz. Oxirgi 5 yilda biz bilmasdik O'zbekiston innovatsion rivojlanish jihatidan qaysi pog'onada ekanligini. Bu biz uchun turtki va shpargalka desak ham bo'ladiki, endi qaysi qadamlarni bosishimiz kerak. Global innovatsion indeksini asosiy indikatorlardan biri ilmga asoslangan iqtisodiyotni rivojlantirish. Ya'ni innovatsion iqtisodiyot bu ilm bilimga asoslangan iqtisodiyot. Shu jarayonda ham ko'rsatyaptiki, ilmiy ishlanmaga qanchalik ko'p mablag' ajratilsa, iqtisodiyotga bo'lgan ta'siri juda katta bo'ladi. Shuning uchun ham hozirgi kunda mana o'rtacha O'zbekistonda yalpi ichki mahsulotni 0.2% demak ilmga, ilmiy tadqiqot va tajriba konstruktoriga ishlatilayotgan bo'lsa, reja buni 2%ga chiqarish. Xususiy sektorni qiziqtirish bu muhim vazifalarimizdan biri. Xorij tajribasida demak o'sha mablag'larni 60-70%ini xususiy sektor beradi. Bizda esa aksi bo'lib turibdi. Asosiy mablag'ni demak 80%dan ortiq mablag'ini davlat byudjeti tomonidan ajratadi. Shuning uchun ham bugungi tadbir ham o'zaro xususiy sektorni topishish. Birinchidan o'sha tarjimon bo'lib berish, ular bir-biri bilan gaplashish, ya'ni olim menga mablag' bersang, men seni iqtisodiyotingni yaxshilashga, ya'ni foyda olib kelishga yordam beraman degan fikrni jamlash. Va aytganingizdek, ko'prikni. Natijada qanchalik biz davlat tomonidan moliyalashtirish oshiryapmiz va xususiy sektor tomonidan ham oshirolsak, natijada strategiyada qo'yilgan reja bu O'zbekistonni 30-yinchi yilga kelib global innovatsion indeksdagi 50-ta yuqori davlatlar reytingiga kirgizish va inson kapitalini rivojlantirishga erisha olamiz. 3 yillikni bir tahlil qiladigan bo'lsak, 3 yil ichida ilmiy tadqiqotlarga sarflangan mablag'larni o'zini oqlagan bir jihatlarni ham ko'rib chiqaylik. Faqat ilmiy ish emas, uni amaliyotda bir to'laqonli mahsulot sifatida qaysidir korxonaga yoki qaysi tadbirkorga foyda keltirayotgan loyihalar ham bo'ldimi o'zi? Albatta, 3 yil davomida biz ilmiy loyihalar natijalarini ham tahlil qildik. 2019 yilda demak 100dan ortiq ilmiy tadqiqot institutlarini 40ta ilmiy natijasi jihozlashtirishga, ya'ni bozorga olib chiqishga tayyor edi. Hozirgi kunga kelib bu 150dan ortdi. Ya'ni 150ta bozorga tayyor ilmiy ishlanma natijasi bor. Ba'zi ilmiy ishlanmalar tatbiq kelmoqda. O'z natijasini beryapti. Lekin ko'mak kerak. Ya'ni ilmiy ishlanma
natijasi bo'lgandan keyin uni patenti, uni bozor o'rganishi, marketing analizini o'rganish va uni prototipini xorijiy analoglardan ko'ra ustunroq qilish, ya'ni raqobatbardoshlikni ta'minlash uchun bu jarayonga qo'shimcha mablag' kerak. Shuning uchun ham mana vazirlikda tijoratlashtirish dasturi bor. Ya'ni o'sha tijoratlashtirish dasturida vazirlikdagi boshqarma o'sha 100dan ortiq ishlanmani yaqindan o'rganib, uning bozorga olib chiqish jarayoni bo'yicha hamkorlik ishlari olib borilyapti. Ya'ni o'sha kerak joyda patent olinish kerak bo'lsa, unga patent olib berish, kerak joyda prototipini yaratishda unga qo'shimcha mablag' berib, bozor prototipini yaratish bo'yicha ham ishlar olib borilmoqda. Demak, umuman oladigan bo'lsak, mahalliylashtirish masalasi bu yerda ham muhim. Ham o'zimizni mahsulotga ega bo'lamiz, ham import mahsulotini cheklashga erishamiz, to'g'rimi? Xorijda analog bor. U import qilinib olib kelinib juda qimmat. Biz maqsadimiz uni arzonroq narxda, sifatliroq qilib o'zimizda ishlab chiqarish, ya'ni importni kamaytirish va kelajakda uni eksportiga ham yo'naltirishga rejalar qilingan. Mana biz bugun guvoh bo'ldik, ilmiy yo'nalishda bizda potensial bor. Ilm odamlari bilan tadbirkorlar bog'lovchi mana maydon, ko'prik shakllangan. Ishonamizki, yaqin bir 2-3 yil ichida bugungi e'lon qilingan, bugungi namoyish etilgan ilmiy tadqiqotlar o'zini mahsulot sifatida bozordagi bir muhim o'rniga ega bo'ladi, umid qilamiz va sizlarda mana shu yo'lda kuch-quvvat tilab qolamiz. Mazmunli fikrlar uchun katta rahmat. Rahmat, katta rahmat. Qishloq xo'jaligi texnikalari ko'rgazmasida bizni tuproqning kimyoviy tahlillarini o'tkazuvchi mobil ushbu laboratoriya ham e'tiborimizni tortdi. Birinchi navbatda ushbu laboratoriyani ahamiyati haqida gapirib bering. Qishloq xo'jaligi ekinlarini normal o'sib rivojlanishini, ulardan rejalashtirilgan hosilni olishda birinchi navbatda tuproq holatini bilish talab qilinadi. Uzoq daralardagi tuproq namunalari olinib, Toshkent shahrida viloyatlar markazlarida joylashtirilgan laboratoriyaga olib kelinadi. Kelib tahlil qilinib, keyin yana qayta o'sha xo'jalikka oborib tavsiyalar yetkaziladi. Bu laboratoriyani, ya'ni tuproq kirligasining ahamiyati shundaki, dala sharoitiga, fermer xo'jaligi, klasterlar, dehqon xo'jaliklariga borib, ularni yer uchastkasidagi tuproqlarni holatini joyida aniqlash imkoniyatiga ega. Ana shu joyida aniqlab, ham kerakli tavsiyalar beriladi. Ana endi bu laboratoriyalarda asosiy qilinadigan ishlar nimalardan iborat? Birinchi navbatda bu ekish boshlanganidan to hosil yetishtirilgacha bo'lgan davrdagi talab. Turpoqni namligi qanaqa? Sho'rlangan bo'lsa sho'rlanish darajasi qanaqa? Oziqa elementlari, azot, fosfor, kaliy va boshqalar bilan ta'minlanganlik darajasi qanaqa? Ana shularni hammasini zichligi ham dara sharoitini o'zida aniqlab, o'sha olingan ma'lumotlar asosida dehqonlarga tavsiyalar joyida beriladi. Shu sababli bular ham iqtisodiy jihatdan, tashkiliy jihatdan katta yutuqqa ahamiyatga ega. Umuman mana shu sinovlardan o'tkazildimi? Sinovlar qanday natija berdi? Tuproq kirligasi mobil laboratoriyasi yordamida Buxoro viloyatida G'ishtovon, Vobkent tumanlarida xo'jaliklarga yordam berildi. Borib ularni tuproqlarini holati o'rganilib, kerakli tavsiyalar berildi. Kelajakda bu laboratoriyalarni ko'paytirish masalasi qanday bo'ladi? Hozircha bu laboratoriyani bizani institutda tashkil qilib namoyish qildik. Ana endi kelajakda har bir viloyat uchun imkoniyati boricha laboratoriyalarni tashkil qilib, mana ularga yordam berish niyatlarimiz bor. Demak, bu mobil klinika bir vaqt o'zida tuproqni kimyoviy tahlillar o'tkazib, hosil jarayoniga ta'sir ko'rsatadigan barcha ko'rsatkichlarni qayd etadi va natijalar bilan yordam beradi. Hozirgi kunda qishloq xo'jaligi 3 tamoyil asosida ish olib borish kerak. Birinchisi, rejalashtirilgan hosilni sifatli tarzda olish. Ikkinchisi,
turponu unumdorunu saklaş ve aşırış. Üçüncü tamayil, atrof muhitini ekolojik hafızlığını tamirlash. Bana şu masalarda bu laboratuvarın yahu ahamiyeti katta buladı. O hosil doğruluk doğrusunda gapirdik. Tuproq unumdorluğa elbette tasir kıladı. Ana endi ekolojik hafızlığını tamirlash degan vaziyatda agar da o'g'it keragidan ortiqcha qo'llanilsa, bu atrof muhitni ifloslantiradi. Me'yorda qo'llash uchun bu laboratoriya yordam beradi.